professor robert kenzi tahoratli musulmonlardan nur taralishini aniqladi shvetsiyalik 63 uch yoshli professor olim robert kenzi termal kamerasi yordamida tahoratli musulmonlar vujudidan tarqalgan issiqlik va nurlarni suratga olib ushbu holatni aniqlash maqsadida tajriba o'tkazadi tajribada tahoratli musulmonlarni o'rab turgan nurli chiziqlarni ko'rgandan so'ng musulmonlar yer yuzida yashaydigan eng toza va ozoda insonlar ekani aniqlandi bu nurli chiziqlar yetti qavatdan tashkil topgan bo'lib shulardan birinchisi qizil nurli chiziq edi qizil nurli chiziq insonni o'rab tursa u insonda xavfsizlik hissi va huzur bilan ta'minlar ekan darhaqiqat tahorat alloh taolo tomonidan amr qilingan ibodatdir tahorat poklik demakdir u insonni go'zal qiladi sog'lom bo'lishini ta'minlaydi va yana boshqa ko'plab foydalar keltiradi professor robert kenzi o'z tadqiqotida yevropadan ellik ming kishini shu termal kameradan o'tkazadi ellik ming kishida nur va issiqlikni o'lchaydi bu termal kamera aslida insonlardagi kasallikni aniqlash maqsadida ixtiro qilingan biroq tajriba natijasi professorni o'ylantirib qo'yadi tadqiqot jarayonida 50 ming kishini hech birida bu nurli chiziqlar tekis va teng chiqmaydi robert kenzi termal kamerasini nosozligiga shubha qila boshlaydi ammo nigeriyalik bir bemor savdogar uning bu fikrini butunlay o'zgartiradi nigeriyalik savdogarning nurli chiziqlari bir tekis va teng tarqalar edi robert kenzi darhol nigeriyalik tijoratchi bilan suhbatlashadi professor taajjublanib turgan paytda nigeriyalik savdogar robertga hech qachon tahoratsiz yurmasligini aytadi va tahorat mo'minlarning qalqonidir deya ta'kidlaydi shundan so'ng robert kenzi bu holatni shaxsan o'zi tekshirib ko'rish uchun o'zi ham bilganicha tahorat oladi natija 100% emas edi shunda u bir musulmondan to'g'ri tahorat olish qoidasini o'rganadi va natijada 100% chiqadi ya'ni robertni hamma nurli chiziqlari bir tekis teng bo'ladi u bu holatni yana 37 kishida takrorladi va har safar nurli chiziqlar bir tekis teng chiqadi 37 kishining hech biri musulmon emas edi bu tadqiqotlardan so'ng robert kenzi islomni qabul qildi 67 yoshida qur'oni karimni yod oldi va hofiz bo'ldi o'z asbobiga esa iymon o'lchaydigan jihoz deb nom berdi ushbu tadqiqotdan so'ng barcha bemorlarni tinchlantirish uchun dori o'rniga tahoratni tashxis qog'oziga yoza boshladi abu xurayra roziyallohu dan rivoyat qilinadi nabiy sallallohu alayhi va sallam: albatta ummatim qiyomat kuni tahoratning asaridan peshonalari va oyoq qo'llaridan oppoq nur taralib turgan hollarda chaqirilurlar bas sizdan kim o'z peshonasidagi qashqasini o'zgartirishga qodir bo'lsa shuni qilsin dedilar Besh beshovlaridan faqat abu Dovud rivoyat qilmagan ollohim bizlarni musulmon qilib yaratganing uchun o'zingga shukrlar bo'lsin